O'zbekistonda bu yilgi Qurbon hayiti kuni va Arafa kuni qachon ekanligi ma'lum bo'ldi. O'zbekistonda bu yil 27-may kuni Qurbon hayiti kuni deb e'lon qilindi. 26-may esa Arafa kuni. Ya'ni kelayotgan seshanba Arafa kuni, chorshanba esa Qurbon hayiti. Arafa kuni nima qilamiz? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Abu Qatada radhiyallohu anhu bu hadisni rivoyat qiladi. Imom Muslim va Imom Tirmiziylar o'zlarining sahihlarida keltirgan. Rasululloh aytadilarki, "Siyamu yawmi Arafata ahtasibu alalloh ay yukaffira sanatallati qablahu va sanatallati ba'dahu." Arafa kunining ro'zasi men o'ylaymanki, Alloh taolo mana shu ro'za sababidan oldingi yilgi va keyingi yilgi gunohlarni Alloh kechiradi deb o'ylayman. Bu degani Arafa kunini ro'zasini tutishga targ'ib bor. Bir yil oldingi va bir yil keyingi gunohlarimiz kechirilar ekan. Bir yil oldingi gunohlarni kechirilishligi ma'lum, bir yil keyingi gunohlar qanday kechiriladi deyilsa, kim Arafa kunini ro'zasini haqqoniy tutsa, u odam gunoh qila olmaydigan bo'lib qoladi deydi ulamolar. Mana shu hadisning sharhida. Shunday ekan, Arafa kuni 26-may kuni, 27-may kuni esa Qurbon hayiti kuni.